Uyiga kirib, kambag'alga aylanib qoldi. Doni esa boyga anuna. Boramiz, ketdik, bolalar. Ish so'raymiz, ketdik. Boy aka uyda ekan. Boy aka! O, Kiraveraymi? Kel. Hozir lattam olib kelaman. Hozir ish berasizmi menga? Kirchi. Hamma joy tozalab qo'y. Hop. Yo'q, boy aka, boy aka, qilinchizni. Voy, voy, aka, bo'ldi. Bo'ldi, tozalayapman. Tozalayapman, boy aka. Boy aka, ko'chaga chiqib kelmaysizmi? Boring, ishlaringizni qilib keling. Boy aka, boring, yo'qoling tezroq. Vodde ne? Yo'q, hech balo. Vodde. Mana, qilinchingiz, mana. Qani. Boy aka, kechirasiz. Ketavering siz. Endi olmayman, boy aka. Nima qilmading? Hop, bo'ldi. Boy aka, sassiqmisiz? Vodde. Yo'q, bo'ldi. Bo'ldi, yo'qoling. Tozalayapman. Basharasiga yo'q. Yo'qoling. Artyapman. Sizni uy sassiq uyingizga tegmayman. Basharingizga ham. Nima kuzatyapsiz? Boy aka. O'tiribsizmi? Yaxshi o'ynayapsizmi? O'ynayapman. Boy aka. Boy aka, sassiqmisiz? Sassiq. Yo'qolib ketmaysizmi? O'g'irlama narsani. Yo'q, sizni narsangizni o'g'irlaganim yo'q. Qo'y joyiga. Yo'q, yo'qoling. Yo'q, hech balogam yo'q. Mana. Kirib ko'ring. Bizmak chaqdi. Yo'q, bizga ham yo'q. Tozalayapman, tozalayapman.